Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Inson organizmida qonni filtrlab, zaharli moddalardan xalos etuvchi organ bu jigardir. Jigar salomatligi bilan bog'liq muammolar esa har doim ham insonni o'ylantirib kelgan. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga jigarni tozalovchi, yog' bosishidan asrovchi eng yaxshi malhamni tayyorlash usulini aytib o'tamiz. 5 bosh sarimsoq, piyoz va 5 dona limonni posti bilan go'sht qaynatmalagichdan chiqarib, ustiga 1 litr sovuq suv quyingda qaynatib oling. Aralashma 1 osh qoshiqdan asal qo'shib ovqatdan oldin qabul qilinadi. Limon va sarimsoqli aralashma jigarni yog' bosishi, qandli diabet, qonni tozalash, sariq kasaldan keyin o't pufagi muammolari, semizlik, antibiotik va gormonal dorilarning zararini ketkazishda yordam beradi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.